Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz. Xo'p, og'ayni. 15 daqiqalarda o'sha yerda bo'laman. Bo'pti, ko'rishguncha. Azon ham o'qilyapti. Namozimni o'qigandan keyin chiqaveray. Keyin o'qisam. Oldin do'stlaring bilan ko'rish, ular bilan aylan. Hali vaqt bor. Mayli, keyinroq qilarman. Voy, men hali namozimni o'qimadim. Hali ko'p vaqt bor. Yana biroz kut, keyin qilasan. Hamqora, yangi film chiqdi. Oldin buni ko'r, keyin qilarmiz. Mayli, filmdan keyin o'qirman. Temiz. 5 etdi. 5 kishi. Vaqt ham allamahal bo'ldi. Namozimni o'qib uxlay. Bomdod namoziga hali 1.5 soat bor. Sen yaxshi yana biroz kut. Vaqtimiz bor. Ham kech o'qishlik sunnat. Bir ko'rchi, Instagramda qanday yangiliklar bor ekan. Kech bo'ldi. Qani uxlab ol. Uxlab tursang, tahajjud bilan barobar qilasan. Ham 2 barobar ko'p savob olishing mumkin. Qo'rqma. O'qiymiz. Biroz dam ol. Quyosh. Xuftonni o'qiy olmadim. Bomdoddan ham mahrum qoldim. Koshki o'qisam edi. Ey odam o'g'li, naqadar johilsan. Har doim bir xil tuzoqqa tushasan. Bismillahirrahmanirrahim. Va imma yanzaghannaka minash-shaytani nazghun fasta'idh billah. الشيطان تذكروا فإذا